안녕하세요. 우리 사랑하는 에둘라의 뷰즈 유튜브 구독자 여러분, 잘 지내세요? 저는 한국어를 가르치는 자수리인데요. 오늘은 우리 여러분과 함께 토픽 이 시험 1기 9번에서 12번 문제를 어떻게 풀어야 하는지 같이 분석하도록 하겠습니다. 아살라무 알레이킴 아지스 에둘라의 뷰즈 유튜브 채널을 아보네슬라르 비즈닝 예나나바드기 비디오 다르스미즈가 호시켈립시즈라르 Men koreys tilini o'rgatuvchi Jasurbek bo'laman va bugun biz sizlar bilan, ha, aynan siz bilan topik 2 imtihonining ilgi, ya'ni o'qish qismida qanday qilib 9-12 testlarni yechishni o'rganamiz. Agar sizlar tayyor bo'lsalaring, biz ketdik. Aziz Itfly o'z YouTube kanalimiz obunachilari, boya biz e'lon qilganimizdek, sizlar bilan biz hozir 9-10, 11, 12 testlarni yechishni o'rganamiz. Eslatib o'tamiz, biz ilgi testni o'rganyapmiz va biz sizlarga material sifatida 35-chi imtihon taqdim qilyapmiz. Agar siz tayyor bo'lsangiz, biz ketdik unda. Demak, 9-chi test va 12-chi testlarda Tam kır tunun Tokyo'ya neyongo katın gosul kuruşup şu diyaptı. Yani sizde keyingi birledigen matın yoki jadvalning mazmunu bilan mos keladigan javobni belgilashimiz kerak bo'ladi. Sizlarga tavsiya qilaman, aynan mana shu har safar topik 2 imtihonida 9-chi testda har doim mana shunga o'xshagan jadval keladi. Va bu jadvalni yechishning 2 xil usuli bor. Agar siz vaqt bo'yicha yutaman desangiz, ya'ni vaqt bo'yicha yutmoqchi bo'lsangiz, siz birinchi variantlarni ko'ring, solishtirasiz. Ikkinchi variantni ko'rasiz, tepa bilan solishtirasiz. Uchinchi variantni ko'rasiz, tepa bilan solishtirasiz. Yoki siz aniq javobni topishni xohlasangiz ko'proq, birinchi jadvalni yaxshilab tanib chiqasiz, ana undan so'ng pastdagi variantlarga o'tasiz. Birinchi jadvalni yaxshilab o'rganasiz. Ana undan so'ng pastdagi variantlarga o'tasiz. Endi ixtiyor o'zingizda. Vaqt bo'yicha ishni olasangiz, birinchi usulni qo'llang. Aniq javobni topish bo'yicha olasangiz, ikkinchi usulni qo'llang. Biz tushuntirish dars bo'lgani uchun birinchi jadvalni ko'ramiz, ana undan keyin variantlarni ko'ramiz. Xo'p, e'tibor bering, kubun degan taqsimlash degani kirish, ya'ni ipchangnyo degani kirish puli ipchangnyo bo'ladi. Umumiy odamlarga 9 ming won, tanche, ya'ni guruh bo'yicha kirsa va albatta guruh deganda necha kishidan ko'p? 20 kishidan ko'p bo'lsa 7 ming won to'lash kerak. Maxsus biletni sotib olishni xohlasa, unga 10 ming won kerak bo'ladi. E'tibor bering, mana shu kabi testlarda mana shunday yulduzchada alohida izohli keltirganlar katta rol o'ynaydi. Ya'ni odatda javoblar aynan shu yerda yashiringan bo'ladi. Qarang, tancha yo'g'iman, pyongireman qaning hamida. Gruppaviy to'lov faqatgina oddiy kunlar, ya'ni dushanbadan jumagacha bo'lgan kunlardagina mumkin deyapti. Ikkinchisi, maxsus biletni sotib olish vaqtida Hengsanjang sotib olganingizdan keyin Hengsanjang, ya'ni shu tadbir bo'ladigan joyni ichida Norishisol, ya'ni o'sha yerda qo'yilgan attraksionlardan Muryoro Tekinga foydalanishingiz mumkin deyapti. Tejun Kyotongil Yon Hashim Bunun Ipchang Nyorul Chonwa Nonul Harine Trimida. Ommaviy transport vositasidan foydalangan kishilar kirish to'lovidan 1000 won skidka qilib beriladi, ya'ni chegirma qilib beriladi deyapti. O'zi mana shu tekst, ya'ni matn nima haqida edi? 10-chi Seul xalqaro mushakbozlik festivali haqida edi. To'g'ri, 10-chi xalqaro Seul mushakbozlik festivali haqida edi. Xo'p, endi siz mana shu tushuntirishga hozir tushungan bo'lsangiz, endi pastdagi variantlar bo'yicha ko'ramiz. E'tibor bering, bu yerda birinchi variantda Chumarenin Tanche Harinil Patulsi itta, ya'ni dam olish kunlari guruh bo'yicha chegirmani qo'lga kiritish mumkin dedi. Lekin faqatgina qaysi kunlar edi u? Oddiy dushanba dan jumagacha bo'lgan kunlar edi. Mana shuning uchun ham, mana bu yerda pyongireman deganing uchun ham to'g'ri javob
bizde bir emas. İkini kuramız. İ hengsanın ibone çoğum yönlinin hengsiydi deyapti. Bu tadbir bu sefer birinci martta açılatken tadbir deyapti. Yok, etibar berin. Bu necinci madde bo'lyapti yaptı? 10-ci madde bo'lyapti. Demek doğru cevap 2 ham emas. 3-ga o'tamiz. Tikpiol guanil samyon. Nuri shisor iyunniyoga xarintenda deyapti. Maxsus biletni sotib olsangiz deyapti. O'sha yerdagi attraksionlardan foydalanish xarintida chegirma qilinadi deyapti. Yo'q, u yerda naborot foydalanish bepul edi. Qani xarintida emas, bu yerda muriyuro deyapti. Bepulga foydalanishingiz mumkin deyapti. Mana shundan kelib chiqib 3-chi javob ham noto'g'ri bo'lyapti. Va biz 4-chi variantga o'tadigan bo'lsak, chat chorol tago kamyon ipchan qonun sage salsu etdi. Metroga chiqib borsangiz, kirish biletini arzonga sotib olishingiz mumkin. A metro qaysi transport vositasiga kiradi? Ommaviy transport vositasiga kiradi. A bu yerda ommaviy transport vositasidan foydalangan odamlar kirish pulidan min 10-20 qilib beriladi. Demak, 20 qilindi, ya'ni bu arzonga sotib olasiz degani. Mana shundan kelib chiqib hozir 9 ga to'g'ri javob 4-chi variant bo'lyapti. Savollar bormi? Savollar yo'q bo'lsa, demak biz 10-chi testga o'tamiz. 10-chi testni ham ko'rib turgan bo'lsalaring, Ivan Tungmuril odiyaza quvasho simnikka, ya'ni uyda boqadigan hayvoningizni qayerdan qidirdingiz? Tanishidan olgan odamlar 39.3% bo'lyapti ekan. Zoo marketdan olganlar 36.7% bo'lyapti ekan. Internet, ya'ni internetdan olgan odamlar 16.8% bo'lyapti ekan va tashlab yuborilgan hayvonlarda boqilgan odamlar 7.2% bo'lyapti ekan. Siz odatda tavsiya qilinadi, ularni o'qimasdan, ya'ni vaqtingizni sarflab, mana shu jadvalni o'qimasdan to'g'ri pastga, ya'ni variantlarga tushib ketish tavsiya qilinadi. Xo'p, endi birinchisini ko'ryapmiz. Chuyin omnin tomuril teriova kiyunin sarami qachon chokda deyapti. Egasi yo'q hayvonlarni olib kelib boqayotgan odamlar eng kami deyapti. Egasi yo'q degan qanday hayvonlar nazarda tutiladi? Albatta, tashlab yuborilgan hayvonlarni boqqan odam nazarda tutiladi. Demak, to'g'ri javob 1 ga yaqinlashyapti. 2-3 to'rlarni o'qimaganimizgacha bir hali 100% to'g'ri emas. Va biz 2-ga o'tyapmiz. Intonesiya so san sarami, kage so san sarampuda, to manta deyapti. Internetdan sotib olgan odamlar magazindan sotib olgan odamlardan ko'ra yanada katta deyapti. Ya'ni 16.8% 36.7dan katta deyapti. Qanday qilib 16-36dan katta bo'lishi mumkin? Demak, ikkinchi javob aniq noto'g'ri. 3-da ko'ryapmiz. Magazindan sotib olgan odamdan ko'ra tanishidan olgan odam eng kami deyapti. Magazin, ya'ni 36dan ko'ra tanishidan olgan odam 39 ko'proq degan ma'noda gapiryapti. Ya'ni 39 36dan kichik deyapti. Qanday qilib 39 36dan kichik bo'lishi mumkin? Demak, to'g'ri javob 3 ham emas. Biz 4-ga o'tamiz. Tanish odamdan hayvonni olib kelgan odam butun hayvonning, ya'ni butun mana shu 100% ning yarimidan o'tadi deyapti. Bu holdagi yarimidan o'tayotgan hech qanday ko'rsatkich yo'q. 4-chob avtomatikki, ya'ni to'g'ridan-to'g'ri xato bo'ladi. Ya'ni bu yerda eng to'g'ri javob 1-chi variant to'g'ri kelyapti. Savollar bormi? Savollar yo'q bo'lsa, biz 11-chi testga o'tamiz. 11-chi va 12-chi testlarda sizda har doim matnlar berilgan bo'ladi. Mana shu matnlarni o'qiysizda, pastdagi variantlarni yechish kerak bo'ladi. Bunda albatta sizga so'z boyligingiz va grammatika tomonidagi boyligingiz katta yordam beradi. 11-chi testda qarang. Chegan chuegan chilship e palchim nyondiril kyonkhame polsinin muva kongangi singyotta. Shu kunlarda 70-80-chi yillarda tajriba qilib ko'rsa bo'ladigan madaniyat joyi paydo bo'ldi deyapti. Qarang, bu yerda palshimnyonde degani 70-80-chi yillar, 80-chi yillarni zirtyapti. Chilshimnyonne bo'lsa 70-chi yillar, ya'ni nechinchi yillar? 70-chi yildan boshlab 79-chi yilgacha. Palshimnyonde 80-chi yillar, 80-chi yildan 89-chi yilgacha bo'lyapti.
Seoul şehrisi Sero Munolyon çoğu kıkçangı paro kıgoşıda diyaptı. Seoul şehrinde yangi eşik açgan çoğuk çoğuk kıkçang yani çoğuk kine tiyatrı doğrudan doğru mana şu yer diyaptı. Özü aslında çoğuk diyene hatıra genspeten yani yaşı hatıra. Esizde kolgen kızıkarlı yaşı hatıra çoğuk buladı. Kiriş pülü fakat yine 2000 won dolasız namnyo noso erkekler ve ayollar qariyalar yoshlar yani odatda ko'pchilikni nazar tuyapti. Mana shu odamlar kim bo'lsa ham o'sha paytda ya'ni qitta yuen hetton yong'oril qollam qolsi ismiyo kopivatcha kvaja tin kantanan kanchikto mo'g'ulsu itta. O'sha paytda mashhur bo'lgan kinolarni tomosha qilish mumkin bo'lib kofe va choy shirinlik va boshqa oddiy oraliq ovqatlarni ham yeyishi mumkin deyapti. Kıkçang nebuyenin çoğuge yonwa posto, yonwa piyo, tınge çonchi diyo itta. Mehmonxonaning içki kısmında yaxshi xotiradagi kinolarning posteri yani afisha reklamasi, yonwa piyo, kino bileti va hokazolar namoyish qilinib turibdi, ko'rgazma qilinib turibdi deyapti. Agar matn tushunarli bo'lgan bo'lsa biz pastki variantlarga o'tamiz. E'tibor bering. Bu yerda aytyapti. Igo seso yennal yong'o postorol salsu itta. Bu yerda qadimgi o'sha oldingi kinoni afishalarini sotib olish mumkin deyapti. Lekin bu yerda qarang, yong'o posto yong'o tingi chonshit yo itta deyapti. Ya'ni ko'rgazma bo'lib turibdi deyapti. Sotib olish emas, prosta tomosha qilasiz xolos. Mana shuning uchun birinchi javob noto'g'ri bo'lyapti. İkinci variant ko'tayapti. Olmachon cho'g'e munva ko'ngangi siro mandro jotda. Qancha dur vaqt oldin yaxshi xotiradagi madinan joy yangitdan tayyorlandi. Bu yerda e'tibor bering, yangi ochildi degan so'z bor, yangi eshigini ochgan deganlarga gapiryapti. Mana shuning uchun biz hozircha ikinci variant topib turamiz. Uchta ko'ryapmiz. Chuoq qiqchangin ipchang nyoga olib ketdimune inkiga manta. Ya'ni mana shu kinoteatr kirish to'lovi yo'qligi sababli mashhur deyapti. Qanday qilib kirish to'lovi yo'q bo'lishi mumkin? Bu yerda 2000 won to'lasizgina kirishingiz mumkin deb aytdik-ku. Endi mana shundan kelib chiqib, to'g'ri javob 3 bo'lmayapti. 4ni ko'ryapmiz. Chuoq qiqchang esonning chekini naon yong'ado pulsi itdi. Ana shu kinoteatrda shu kunlarda chiqqan kinoni ham ko'rishingiz mumkin deyapti. Eh, afsuski bu nima deydi? 70-80-yillardagi kinolarni ko'rishingiz mumkin degan faqat aytgan edi. Mana shundan kelib chiqib ham to'g'ri javob to'g'ri bo'lmayapti. Bu yerda biz ana shu to'g'ri deb taxmin qilgan javobimiz ikkinchi javob to'g'ri bo'lyapti. Sababi Sero Mandrojiotda yangi tayyorlandi. Ya'ni eshigini yangi ochdi deb ikkinchi qatorda gapirganlik uchun ham 11-chi testga to'g'ri javob ikkinchi variant bo'lyapti. Aziz tomoshabin, sizlarga mana shu ilgi testi bo'yicha testim tushunarli bo'lyaptimi? Agar sizda savol tug'layotgan bo'lsa, hozirgina izohlarda qoldiring. Biz iloji boricha testda sizning savolingizga yoki izohingizga o'z fikrimizni bildirishga harakat qilamiz. Agar video dars yanada qo'l kelayotgan bo'lsa, like tugmachasini bexijolat bosaverasiz. Biz jo'shqinlikni yo'qotmagan tarzda keyingi testga o'tamiz, ya'ni 12-chi testni ko'ramiz. 12-chi test bizda psixologiyaga oid. E'tibor berishingizni so'raymiz. Odatda ilgi qismda psixologiya, falsafa yoki birorta ilm fanga oid kelgan testlarni tushunish mujmal bo'lishligi uchun e'tiborni biroz kichikroq berishimiz kerak. Demak, qarang. Saramdirin kakkimshi chigim guvanin tarin nega tegosh bo'xanda. Odamlar ba'zan hozirgi bilan boshqa men bo'lish to'qlashadi. Ya'ni hozirgi o'zi bilan masalan sizning ismingiz Aziz bo'lsa, hozirgi Aziz bilan boshqa Aziz bo'lish to'qlashadi. Boshqa odam bo'lish to'qlashadi, deyapti. Iron ma'min Kamyonul tungeso natanilsu inninde, kamyonul simyon, chamshi tungan ejiman. Hyunchilik va tarin naril pyuhin halsu itta deyapti. Mana shu qalb, ya'ni mana shunaqa boshqa mendi bo'lish to'xlash, maska orqali
kamyon degani maska niqob. Niqob orqali paydo bo'lishi mumkin. Niqobni taqsa biroz vaqt bo'ladi-yu, lekin xyonchil, ya'ni hozirgi haqiqat bilan boshqa menini ifodalash mumkin. Boshqa Azizni, boshqa Farhodni, boshqa Madinani ko'rsatishi mumkin, deyapti. Yeriltro himiya kansarami, orangi kamyonun sige temyon. Orangi çoram himi sedagu senge kanda. Misol uchun, kuchi zayıf odam yo'lbarsning maskasini, ya'ni yo'lbars niqobini taqsa, yo'lbars taqa kuchliman deb o'ylaydi, deyapti. Kreso chongmal himsen saram choram hindong hage tego iril tonge sisro manjok hage tinda. Shuning uchun kuchli odamdaqa harakat qiladigan bo'lib, mana shu orqali o'z irodasini o'zini o'zi quvontiradi, xursand qiladi, deyapti. Ya'ni yo'lbarsning maskasini taqsa, yo'lbarsdaqa kuchliman, sherning maskasini taqsa, sherdaqa baquvvatman, deb o'zini o'zi quvontirarkan, mamnun qilarkan ruhiyatini ko'taradi, degandek gapiryapti. Sizga matn tushunarli bo'lyaptimi? Savol bo'lsa bemalol izohlarda qoldiring. Birinchi variantni ko'radigan bo'lsak, kamyonul simyon sonkyogil pakkursi itta. Maskani taqsa xarakterni o'zgartirishi mumkin. Xarakter haqida gap ketdimi? Yo'q. Demak, to'g'ri javob bir bo'lmayapti. Biz ikkinchi variantni ko'ryapmiz. Kamyonul simyon xyonchiril to chalpursi itta, deyapti. Maskani taqsiz, niqobni taqsiz, hozirgi haqiqatni yanada yaxshiroq ko'rishingiz mumkin, deyapti. Bu haqida gap ketdimi? Yo'q, bu haqida ham gap ketmadi. Uchinchi variantni ko'ryapmiz. Kamyon ro vanadon musibir pyokan xalsu itta. Maska orqali xohlagan ko'rinishi vadalash mumkin. Bu sal yaqinlashyapti, sababi sherning maskasini taqsa sherda ifodalash mumkin. Ayiqning maskasini taqsa ayiqda ifodalash mumkin. Shuning uchun hozir uchni biz olib turamiz. To'rtinchi variantni ko'radigan bo'lsak, himil charang hayiv yeso xurangi kamyonal sinda. Kuchini maqtanish uchun yo'lbarsning maskasidan, yo'lbarsning niqobidan taqada foydalanadi, deyapti. To'g'ri kelyaptimi? Faqat yo'lbars maskasimi? Yo'q, sher bor, ayiq bor, timsoh maskasini taqishi ham mumkin, misol uchun, o'zini kuchliman deb ruhiyatini ko'tarish uchun. Mana shuning uchun 4-chi variant ham to'g'ri kelmayapti. Biz uchun ma'qul topgan variantimiz 3-chi variant to'g'ri kelyapti. Aziz Edulayev o'z YouTube kanalimiz tomoshabini sizga 9-chi, 12-chi darslar bo'yicha bergan darsingiz ma'qul keldi. Savollar bo'lsa, bemalol izohlarda yoki bizning boshqa ijtimoiy tarmoqlarimizga yo'llashingiz mumkin. Darsimiz tushunarli bo'lyapti degan umiddamiz. Bizning mana shu ilm yo'lidagi jarayonimizga hissa qo'shishni xohlasangiz, bu videoga like bosing va albatta do'stlaringizga ham ulashishni esdan chiqarmang. Nima bo'lgan taqdirda ham o'rganishda davom etamiz.